Drama bo'yicha o'z авторский kitoblardan dars o'tadigan mutaxassis faqat bizada. Bu kitob Maxachkala, Kazan, Dubay, Turkiya, Misr darsliklari asosida tuzilgan. Va albatta kursimiz ham barcha bilimlarni jamlagan holatda o'tiladi. Kurs haqida ortiqcha gapirishga hojat yo'q. Darslar amaliy va nazariy bo'ladi hamda sertifikat bilan taqdirlanadi. Bu o'qituvchimiz hozirgi paytgacha 1000dan ortiq o'quvchi chiqarib, shogirdlari уже o'qituvchi darajasiga yetishgan. Hijoma. Joni oldi, o'zimni yaxshi his qilyapman, judayam yaxshi, orqalarim achishayotgani yo'q. Ilohim, ularni yaxshi. Mana shu klinikga kelinglar, hammanglar kelib mana shu yerda anaqa hijoma olinglar, hamma narsalar bor, terapiyalar ham bor. Ortopediya qanaqa ekan, yoqdimi? Ortopediya judayam yoqdi, shunaqa успокоить qildi mani, o'zim mana shunaqa bo'lib qoldim, juda yaxshi his qildim o'zimni, judayam yaxshi. Alloh shifoli qilsin, foydali bo'lsin. Amin, amin. Aytganingiz kelsin. Ilohim sizlarni ham qo'linglar dard ko'rmasin. Shu joyni ochib qo'ygan odamga ham rahmat. Mana hali yana kelamiz. Hali ko'p qatnayman man bu yerga. Yoqdi menga. Qo'llari judayam yoqdi. Inshaalloh. Rahmat, sog' bo'ling, Xo'p, kasal rahmat, bo'lmang. Rahmat.